Ijtimoiy ish bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavrlarning kasbiy faoliyati quyidagilarni qamrab oladi. Ilmiy tadqiqot faoliyat, tashkiliy boshqaruv faoliyat, loyihaviy konstruktorlik, axborot tahliliy faoliyat. O'zbekiston Respublikasi Prezidenti huzuridagi Ijtimoiy himoya milliy agentligida Inson ijtimoiy xizmatlar markazlarida sog'liqni saqlash tizimlari, nogironligi bor shaxslarni reabilitatsiya qilish va protezlash milliy markazlari, keksalarga tibbiy ijtimoiy yordam ko'rsatuvchi muassasalarida o'zini o'zi boshqarish organlari, oilalar va bolalar manfaatlarini himoyalovchi tashkilotlarida mehnat va aholi bandligini ta'minlash markazlari, ijtimoiy ta'minot va pensiya ta'minot tizimlari, ijtimoiy xizmat ko'rsatuvchi davlat va nodavlat tashkilotlari tizimlari ijtimoiy sug'urta, ijtimoiy qo'llab-quvvatlash va xayriya jamg'armalar, oilalar va bolalarni ijtimoiy muhofazalash, voyaga yetmaganlar bilan ishlash tizimlarida psixokorreksion yordam ko'rsatish markazlari, oilalar va bolalar muammolarini ilmiy tadqiq etish institutlarida ijtimoiy xodim, yoshlar ishlari agentligi va bo'limlarida yoshlar yetakchisi. Ijtimoiy ish ta'lim yo'nalishi bo'yicha bakalavriat ta'lim yo'nalishi bo'yicha bitiruvchilar pedagogik qayta tayyorlashdan o'tgan taqdirda professional ta'lim yo'nalishi muassasalarida ta'limning vakolatli boshqaruv organlari tomonidan aniqlanadigan umumiy kasbiy va ixtisoslik fanlarini o'qitish bo'yicha pedagogik faoliyat bilan shug'ullanish huquqiga ega bo'ladi.